Mana shu yigit zo'r deb. Постоянно kelsa, o'zi bizga polni mana shu qaraydi. Nuqul otangizni ochib qo'yadi faqat. Sunnat. Sunnat. Sunnat dedilar. Ha, sunnat. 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 Bo'ldi. Mana shunaqa zo'r joylarga o'tkazadi. Tabiatli joylarga. Keyin kelsanglar обязательно мороженое singillar. Мороженое dahshat. Kavyo. Yoqdi мороженesi? Zo'r ekan-a? Yemiz hozir. O'tiring. Piyozli noni yo'q ekanmi menimcha? So'ramadingmi? Yo'q. Yo'q, so'radingmi? O'zimizning qadrdon parking shilpildoq yana kelib oldik. Juda issiq qo'yinglar, uyda o'tiringlar dedim. Yo'q, bu nabrot salqin ekan. Yana suv ham sepib qo'yishmishlar. O'zi salqin. Odamlar bunaqa ko'p masalan. Bugina joy ko'paytirishibdi mana. Bu qo'shimcha yana joy ochilibdi. Lekin bizani o'zimizning har doimgi firmaviy joy. O'zimizdan joyga joylashib olamiz. Bugun yakshanba deb maza qilib yuzdan dam olib soqollar olmay o'tirdim. Buni aylanishga chiqarkanmiz, yaxshi ham olgan ekanman. Hozir mana ko'rib o'tirganlar. O'zingga qarasang bo'lmaydimi? O'qiyapman-da kommentariyalarni. Men nimalarni ko'rsatolmayman-ku, odamlar nimalarga e'tibor berishadi. Zakaz qilgan mom bor edim, semiz ekan bu ko'p yeydi deb. Ha, sunnat. Ustimizdan kulib tashlabsan. Suvdan ham olib kelasiz. Suvdan ham bering, sho'rasidan. Sho'ramiz opa yo'q. Voy, bering, iltimos. Sho'rva qilmaymiz opa umuman. Mana shu zardak ozgina sho'rva qilamiz bo'ldi. Noz men seni kommentariya qilishga o'rgatmoqchiman. Bitta baho berib, mazasiga. Mazasi zo'r. Hamma narsasi zo'r. Muhabbat sizga. Ayniqsa kompoti zo'r, muzdekkina. Achish o'zi bilan. Hop, shu. Afi. Buraga kel, buraga kel. Endi anaqaga parket. Parketga kompot ichgan Daxil kiryapmiz. Endi davomini keyin aytamiz. Ana. Ancha o'rganibdilar. Bilmagan yo'q. Xullas hali kelgusida bunaqa joylar ko'p borganimizda yaxshi yoritish uchun, yaxshi fikrlar bildirish uchun sekin-sekin anaqa onlayn nutqlashga o'rgatyapmiz. Haqiqiy professionallar biladi. Mana qiyinchilik bo'lsa ham somonlarga joylashtirib fotosessiya qilishyapti. Men kim bilan nima o'radi? Men yeb bo'lganim uchun hozir atrof tomosha qilish boshlayapman endi. Yoshligimdan mana shu arularni rosa yaxshi ko'raman deb. O'zi bolalar o'zi har doim ishqoz bo'lar ekan. Keyin bo'lib tabiiy o'zini o'zi yo'l ochgan aru bo'lsa. Ovozi ham, ko'rinishi ham, shabadasi ham ajoyib bo'ladi bugun. Ko'chadagi anhorchi. Uni ovozi eshitilyaptimi? Ovozini o'zi o'stirib bilan. Sabadaligini ko'rayotgan bo'lsangiz-ku. Daraxtlar qimillayapti qarasa. Endi dala ochuvlik. Shabada bo'lib turibdi. Konditsioner yoqib qo'yilgan, konditsioner bizasam bo'q chiqadi, dabdala chiqadi deb nuqulani janjal bo'laveradiganlarga ko'rsatasizlar. Novi texnologiyaning konditsioner. Mana agregati o'zi o'rnatilgan. Hamma yoq ochuv. Na eshik bor, na rom bor. Mana shuni ko'rsatinglar. Bunda to'polamiz. Morojenisi? Zo'r gap yo'q. Dahshat gap yo'q. Yemaganman bunaqa Shirin morojenniy yemaganman. Shaharda yo'q. O'tkazib yuborishdi oddiy morojenniy morojenniy. Ichdik, madaniy hordiq oldik, maza qildik. Endi uyga, ya'ni Toshkentga
dimga qaytamiz. No, ketib turish kerak bunaqa joyga ham.